termiz shahrida istiqomat qiluvchi shahzod mavzerov ham bolaligidan sportning boks turi bilan shug'ullanadi u ustozlarining ko'magida boks zarbalari va himoya usullarini mukammal o'rganmoqda shahzod shu kunga qadar ko'plab musobaqalarda muvaffaqiyatli ishtirok etdi barkamol avlod o'zbekiston hamda xalqaro miqyosdagi bellashuvlarda ringda raqiblarini mag'lub etib sovrindorlar qatoridan joy oldi ayni vaqtda shahzod mavzerov sinovli vaziyatda karantin talablarini buzmagan holda uyda sport bilan doimo mashg'ul vgumanitar yuklarni olib kelish bo'yicha amaliy ishlarni bajarmoqda ilg'or davlatlarning yetakchi va tajribali mutaxassislarini jalb etish bo'yicha say harakatlar kuchaytirilgan men kun davomida ertalab turib badan tarbiya qilyapman to'g'ri ovqatlanyapman uyda o'tirgan vaqta kitob o'qiyman televizor ko'raman yangiliklarni eshitaman keyin sport bilan shug'ullanib turaman uyda ertalabki badan tarbiya insonga tanasini rivojlanishi atrof muhitga bog'lab o'sishini ta'minlaydi sport bilan shug'ullaninglar hozirgi сiнovli muddatda barchani uyga qolib sport bilan shug'ullanib Spor sog'lom turmush tarziga kechirishini so'rab qolaman jahon hamjamiyati boshiga tushgan ko'zga ko'rinmas ofat bizga ahillik va mehr saxovatdan bir birimizga g'amxo'rlik ko'rsatib yashashdan saboq bermoqda bu balo bizni halol mehnatning qadriga yetishdan yolg'on yashiq gaplarni tarqatmaslikdan bunday fisqu fasodlarga berilib sarosimaga tushmaslikdan ogoh etyapti sabru qanotimizni irodamizni sinamoqda lo'da qilib aytganda g'animat hayotning qadriga yetishga o'rgatyapti deydi shahzod mauzerov sog'lom turmush tarziga amal qilib kelayotgan lavhamiz qahramonining kelajakda umidi katta surxondaryo <imitabi> viloyatining barcha sportchilari ham yuqoridagi jihatlarga alohida e'tibor qaratishgan umuman olganda badan tarbiya mashg'ulotlarining salomatlikka katta foydasi bor shunday ekan karantin kunlarida uyda qolaylik va sog'lom turmush tarziga amal qilaylik